Bugun ovqatni o'g'il bolasini ko'rsataman. Buni ishqibozini ko'pligini qarang. Rostdan ham Hasan moshkichirining ishqibozi juda ham ko'p. Negaki bu moshkichiri haqiqiy quvvat manbai. Endi tasavvur qiling, mol, qo'y, ot go'shti, to'sh, kachalka, pay, surqazi hammasi birgalikda mosh bilan 10-12 soat qaynaydi va ko'rib turganingizdek yumshoqqina moshkichiri tayyor bo'ladi. Bu yerda kuniga naq 1 tonnagacha moshkichiri tayyorlanadi. Yumshoqligi-ku mayli, buni mazasini aytmaysizmi? Bir marta yegan odam yana qaytib keladi. Men bu narsaga maza qilib lekin buni nimaligini bilganlar kommentga yozib ketinglar. Xohlasangiz kichkinalaganga 1 porsiya, og'aynilar bilan kelgan bo'lsangiz kattalaganga 3-4 porsiyani bitta qilib suzdirsangiz ham bo'ladi. Bir porsiyada 500 gram go'sht bo'ladi va buni narxi 75 ming so'm. Non, choy, salat, qurt, limon, novvot, xizmat ko'rsatish hammasi mana shu narx ichiga kiritilgan. Tabiiylarga qarab har xil qo'shimchalardan alohida ustiga qo'ydirsanglar bo'ladi. Hasan moshkichiri 3 qahramon Gul bozori yonida joylashgan. Kechki 6 dan 12 gacha ishlaydi. Juda kech kelmoqchi bo'lsanglar, telefon qilib qo'yinglar, tugab qolgan bo'lishi mumkin.